Assalomu alaykum, qizlar. Bir minutga maylimi? Ichida nima bor? Taxmin qilib ayta olasizlarmi? Просто kontent olma. Ha? Taxmin qilib ayta olasizlarmi? Yo, o'zingizga foyda bo'ladi lekin. Vau. Mayli. Ichida nima bor? Ichida nima bor? Можно открыть, да? Ha, o'zbekcha bilasiz? O'zbek. Bilaman. Bo'ldi, bo'ldi. Oching. А что такое? Ichida nima bor? O'sha chiqmaydimi? Yo'q, oching. Xavotir olmang, cho'chimang, cho'chimang. Oching. Qizim ochsa bo'ladi. Ha, bo'ladi. Ehtiyot bo'ling, faqat ehtiyot bo'ling. Birdan chiqishi mumkin. Qani, qani, nima ekan? Блин. Вот, pul edi. Qarang, mana shuncha bu yerda 10 million pul bor. Men bu pulni sizlarga berib yuboraman. Faqatgina bitta dona sharti, mani Novza metrodagi joyimdan bir dona ruchka sotib olgan bo'lsangiz bo'ldi. Narxi 10 ming so'm turadi. 10 ming so'mlik ruchka. Bering. Yo'q, 10 ming so'mlik yo'q, ruchkamni sotib olgan bo'lsanglar, mana hozir videogacha sotib olgan bo'lsanglar, shu millionni sizlarga berib yuboraman. Novza metrodan olish kerak edi. Olganmisizlar? Olgan bo'lish olinmagan, ha? Ha, olinmagan, ha, o'sha. Va, yaqinli. Sizlar ham shu xatoni qilmanglar. Ruchka bir dona 10 ming so'mga ruchkani sotib olsanglar, men sizlardan o'sha olgan ruchkalarni 10 millionga qaytib sotib olaman, yaqinli. Go, mana shuncha odam guvohligida. Qani, go. 5 ming bering bo'lmasam. Qoning sog' bo'lsin, beramiz.